Muhal muhakemesi namıda ahalımızda neler kızıktırıyordu, kaysi meseleler boyunca ular kubrak, aynen kendisi de itibar alınışı, eğer muayyen bir norma taklif edilgen bolsa, onu yine de mazmununu kengaytirish, ictimai, iqtisodiy, hayotdagi muayyen bir sohalarda qanaqangi o'zgarishlar bo'lishini ko'rish xohlayotganligi, kutayotganligini aynan kelayotgan taklif va mulohazalardan ham ko'rsa bo'ladi. Taklif va mulohazalarda asosiy eng ko'p aholiga yuqori qiziqish sabab bo'lgan yo'nalishlar nimalar iborat degan bir tabiiy savol tug'ilishi mumkin. Konstitutsiyaviy qonun loyihasida boshqa masalalar singari aynan ijtimoiy hayotda muhim o'rin tutuvchi ta'lim sohasiga juda katta e'tibor qaratildi. 41-chi moddani mazmunan ham shaklan o'zgarishga sabab bo'ladigan bir qator yangi yondashuvlar yangi qoidalar aynan loyihada o'z ifodasini topdi. Ayniqsa pedagoglarning faoliyatini qonun tomonidan bevosita huquqiy himoyasini ta'minlash, ularda jamiyatdagi munosib o'rnini topish bilan bog'liq bo'lgan masalalarda yangiliklar bu juda ham qo'llab-quvvatlanyapti. Pedagoglarimizni bevosita ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan qo'llab-quvvatlash, uni huquqiy himoyasini yanada kuchaytirish, huquqiy maqom aniqlik kiritish bilan bog'liq bo'lgan masalalarga yana e'tibor qaratilib, shu bilan bog'liq bo'lgan qoidalar kiritilsin degan takliflar ham kelib tushyapti. Albatta bu qonunli holat, chunki pedagoglarga nisbatan, o'qituvchilarga nisbatan bunday yondashuv, bunday munosabat xalqimizga xos xususiyat, azaliy qadriyatlarimiz bilan bevosita bu bog'liq gender tenglik masalasi. Konstitutsiyamizda oldin faqatgina shu ayollar va erkaklarning teng huquqligi ta'minlanadi deb ko'rsatilgan kelayotgan ko'p taklif mulohazalar fikrlar aynan bu yetarli emasga dalolat beryapti. Demak, gender tenglik ta'minlash masalasida, demak, bu borada davlatning ham aynan shu tenglik ta'minlash bilan bog'liq bo'lgan dasturlarni qabul qilish, ularda amalga oshirilishini ta'minlash bilan bog'liq kafolatlar tizimini yaratish masalasiga e'tibor qaratish lozim degan takliflar ham kelib tushyapti. O'zbekistonning mustaqillik tarixidagi 30 yillik davomida bu konstitutsiyaviy islohotlar bunday ko'lamda, bunday darajada hali bo'lmagan. Bunaqangi xalq bilan muloqot, xalq bilan bevosita har bitta moddasini, har bitta mana shu takliflarni maslahat nuqtai nazaridan ilk bor bo'lyapti. Albatta, bunda ishtirok etish hamma uchun ham mas'uliyat, ham o'ziga xos bir fuqaroviy burch deb ham men hisoblayman. Albatta kelayotgan taklif mulohazalar keng ko'lamli, o'ziga xos bir mazmunga, mohiyatga ega, lekin shu bilan birgalikda nafaqat taklif baholaymiz, balki bu taklifda aynan huquqiy nuqtai nazardan ham, qolaversa ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishga maqbullik, mutanosib nuqtai nazardan ham baholanadi. Albatta xorijiy mamlakatlarda konstitutsiyaviy rivojlanishning tajribasida albatta e'tiborga olinadi. Qolaversa har bitta munosabatlar bo'yicha xalqaro huquqiy hujjatlarda belgilangan standartlar ham e'tiborga olinadi. Yuqorida aytib o'tgan ikkita masala bo'yicha fikr yuritadigan bo'lsak, ta'lim bilan bog'liq bo'lgan, gender tenglik bilan bog'liq bo'lgan masalalar bu muhim masalalar. Bu nafaqat o'zimiz ichki qonunchilik nazaridan, balki aynan mana shu masalalar bo'yicha xalqaro huquqiy standartlar ham belgilangan. Ta'lim masalasini oladigan bo'lsak, UNESCO'ning ham aynan mana shu ta'limni qolaversa, unda asosiy harakatlantiruvchi kuchi bo'lgan markazda turuvchi o'qituvchilarning huquq maqom belgilash bo'yicha standartlari bor. Aynan bugun xalqimiz tomonidan kelib tushayotgan takliflarni biz ekspertlar baholayotgan paytimizda albatta mana shu xalqaro huquqiy hujjatlarda belgilangan qoidalarga qolaversa, xorijiy mamlakatlarda konstitutsiyaviy rivojlanish tajribasini ham e'tiborga olamiz. Ko'p jihatdan aynan biz xalqimiz tomonidan bildirilgan fikrlar bilan mana shu xalqaro hujjatlar, standartlar o'ziga xos bir uyg'unlik kasb etayotganligini, bir-biriga mos va monand ekanligini qayd etyapmiz. Albatta fikr mulohazalar turli tuman bildirilyapti, ekspertlar tomonidan ham hammani o'zini bu bor subyektiv fikr bor, lekin mana shu yuqorida aytgan masalalar bo'yicha alohida ta'kidlamoqchiman, o'ziga xos bir konsensusga kelingan bu maqsad muvofiq deb topilyapti ekspertlar hamjamiyat tomonidan. Qolaversa aynan mana shu masalalar bo'yicha agar biz yuqorida aytgandek maqbul maqsad muvofiq deyilgan bo'lsa, albatta normalashtirilgan holda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi tekshiruv qo'mitasiga biz o'zimiz taklifimizni yuboramiz.